Selamünaleyküm kanalımızın abunachilari. Bugun bize Urganch Taxta bozoriga keldik. Haftani bozor günü 2 noyabr, xudo xohlasa. Siz nov boshladi, joy boshladi, size ay nov kerak. Ağaç gerek. Ağaçların narxı bilan danıştıram. Sen benim canlı mısınız? Selamünaleyküm. Amasya'dan geldiniz. Bir misafirdakilere mesela joy başladı, bir ağaçlara bakasını bir aytib bering. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Mashina ağaçımız 5 metrlik yine. 5 metre, 5 metrlik. 355 ming so'mdan beramiz. 355'ten. Bir gidranti yo'q, chot güveç. Avvalambor sizlarga bir adres tushuntiracakman ben alın. Bunda mol bozor. Mol bozor, mol bozori yan başında o'zi bizlar. Mestamız bandan kelsangiz bana qarab. Bandan kelsangiz darvozadan girib, mana ikki naves turibdi, navesdan chap aylanib, shundan kirib kelasiz, shu mushtaki bizamiz shu mol bozori tarafdan. Kelaverasizlar. Kanada'nın bir yandan bakılarını bir kadar aytib bering. Yanak chessi. Başta bir video etmezse bu telefon numarasını aytib bering bir. Telefon nomerlarimiz 33lik 429 21 31. Kelaverasiz. Az endi bakılarını bir kadar ayting. 14 diametri. 14 hang. Ava 14 diametri, uzuni 5 metr. Az üstünde durup tushirdik-ku. 355 ming so'mdan beramiz dedim. 355'ten. Ava, imanda 16lik. 16'lık mı bu? Diametri 16, çizgi 16 yine. 5 metr, kuru 100%. Buni 410 ming so'mdan beramiz. 410'dan hang. Ava. 16 5 metr. 410 demek 400'den geçsin bu. Buz mu tekiz? Olduysa beramiz 400. Ha 400'den gitti. 18'lik. Diametri 18, endi 18 kurgan bu. Nava. Görünüşü ham ajoyib bir görünüşini olib bering buni bir. Bir chiqqatgan joyi yo'q, yaldirab turibdi. Kuri 100% aylanganlari uchun yine kuri. 6 metre akırın. 6 metr uzinasi. 18. Çözüm. Buni 520 550 o'tiribman. 490 ming so'mdan 90. 90 sanasilab beraman. 490. 490 beraman. И imonda 14likimiz payna. Diametri 14 4 metrlik. Ha. Bular ham beram yine optima ketib turibdi yine. Optima gitti tuttum başında. Avang bir joy oldi buni. Ajoyib 180 ağaç oldi. Ketib turibdi yine. Yine 4 metrliklarimiz 200 ming so'mdan beramiz. 200 ming so'mdan hang. 200 ming so'm 4 metr yine. Belki de ne? 4 Yine metre şu, mi? şu 4 metreden tushib turibdi yine. Yine ben taraf ham klient yine al. 200 içereyiz 10'dayız mı? 200 beraman. Ha 200. Yaman'da 16'lıkı var. 16'lık mı bu? Diametri 16 4 metr. Buni 250 beraman. 250'den hang. 250 beraman. Beramiz geliştirip geliştirip. Dağasa gel arasında. Ama yine Yaman'da neler bu? 6 metr. 11'lik. 11'lik hang. 6 metr 11'lik. Buni 220 beramiz. 220'den. 220'den beramiz. Kelaveradilar yana 14'lik labayla 345 ming so'mdan beramiz. 6 metr bu. Belkilere. Bu charxovikliklar bular. 75 70 etrafında aylanadi bular. Uz duruş hang. Bir danasi shu. Evet tamam. Charxoviklik 2 metr. 2 metre mi? Beramiz kelavering aziz podpисчикlar. Dastlabki ichik bo'ladi. Dastlabki shu kelishamiz. Belki ne? Belki Belkilar metre. bular 10'luk bular. 10'luklar 180 ming so'mdan beramiz. 180 lira. Aa, Ajoyib. Bu nog'a netadilar ama ishlatadilar. Buni shipir ishlatadilar buni. Shipir, nima, stoykalar, Pragon, pragon stoykaga ketaveradi. Bunda 12liklar bor ustida. Bandı pulni chazib. 220, 220 dan. Shuni gelishtirib beramiz. Banda Bu kana. 5 metrlik bu, 14lik bu. Yankının cupoyi bu, beda bu. Şu 55 dedim ku, 50 beraman dedim, beraman 50. 50 ming so'mdan. Yo'q. 250. Ha, 250. 350 tutmak bu. Aa. 350 dan. Bunda 13liki. Buni ham beramiz. Bize doğru geladi bu. Bu 285'e doğru keladi bu. 285 hang. Aa. Chiqqatgan narsa yo'q, ajoyib. Yana klientlar ham kelib turibdi yana. Evcunda. Ish qilib, musofir berganlar ko'rib kelavering, telefonlashavering shu 33lik 429 21 31 bizlarga shu. Uraverasiz ya. Telefon urib kelaverasizlar. Garbiliklar bor, garbiliklarga e'tibor eting, garbiliklar ajoyib bular. G'arblikni ekan bunda. Necha so'm buni bahasi? Garbili ishlatib 15 dan qo'yasiz. Ha. Ishlatib 15 dan ochilib qo'yiladi. Bu 35, 33 sotib turardik. 32 beramiz. 6 metr bo'yi. Eni 7, qalini 2. Beramiz. Buni 4 metrlikini 22 ming so'mdan beramiz. 22 demek. Tamam. Kelaverasizlar. Göre bina Chiqqan obzor pobzor yo'q. Keynida bir garbili nasibasi yo'q. Chot güveç. Ne edeceğiz oğlum? Reyke, reyke. Bundaki 4 metr bu. Bu kalın bu. 7 Tamam. 8'e kalını 2,5 bunu. Tamam. Çizdiğim koltaktadan bölün tuttu bu. Bunu 33 ming so'mdan beramiz. 33 demek. Tamam. 33 ming so'mdan chot beramiz. Şimdi bağımsız 4 metre mi 6 metre mi? 4 metr. Ha, sonra 4 metrelik yine. Kalın axı bu. Kalını bor. Kime şimdi Yerine. ağaç gerek bolsa suyudan yuvarlak koysa jo'ralara xudo xohlasa. Geliştirip beramiz. Yine xudo xohlasa ağaçlar ko'p. Nov gerek bolsa Aytganimning mol bozor arkasi buyani darvozadan girib to'g'ri kelib og'och bozorga uriladi. Chap aylanib yana bir ko'chaga girib shuni mushta joylashganmiz. Kelaverasiz. Mesela keyingi videoda sog' bo'linglar, boy bo'linglar. Kelaversa Taxta bozor bo'lsin, sizlar uchun xizmatda. Bo'lgani birinchi kun постоянно ilik bo'ladi, boshqa vaqt ochiq bo'ladi. 8dan nechacha? 6gachami? 8dan 6gacha. 8dan 6gacha. Veya birinchi kun masalan ishdagilar dam olish kuni nega kelsalar bozordan chiqib bo'lib telefonlashib kelsa. Telefonlashadilar, kelamiz, beramiz, kelamiz. Ha. Shu gap gap. Uni ham yo'li bor, hamma vaqt ish kirib sizlar uchun xizmatda bozor. Kelaverasizlar.